Assalomu alaykum. Hammaga xayrli tong. Ey do'stlar, tuzukmisizlar? Yengillikdan bexabar qolib ketmanglar. Endi mana двойка larimiz zo'rlari kelgan. North Face brendlaridan. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, voy, manzilimizni bilasizlar. Materiallarni qaranglar, qanaqa plitka hisoblanadi bu. Массажный deyiladi. Klapan cho'ntakli va вообще sifat qilingan. North Face o'zini brendidan. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, kelaveradilar. Materiallari ham вообще zo'r bularni. Sifatiga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Qolip вообще zo'r. Birinchi o'rinda turadigan qoliplardan. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, Abizaxiy Center, 2-etaj B20. Fiorenti Milano do'koni, bilasizlar do'konimni. Kelaverasizlar. Sizlarga bularni narxini чётко qilib beraman. Har doimgidek 350 ming so'm. Faqat подписка, layk bosilgan bo'lishi kerak. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin.